Yanukovich davrida buyuk san'at homiysi atalgan mafiya boshi qo'lga olindi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Ukraina milliy politsiyasi mafiya boshi ekani gumon qilingan Yevgeniy Anisimovni hibsga oldi. U ko'plab jinoyatlar, asosan mamlakat janubiy sharqidagi Zaporojye viloyatida korxonalardan qo'rqitib pul undirish ayblovlari bilan 6 yildan beri qidirilayotgan edi. 44 yashar Anisimovni 16 fevralda politsiya maxsus bo'linmasi poytaxt Kiyevda hibsga oldi va Zaporojye shahriga olib keldi. Aytilishicha, u o'sha yerda prezident Viktor Yanukovich prezident bo'lgan 2010-2014 yillarda ishlab chiqarish korxonalaridan qo'rqitib pul shirish bilan shug'ullangan. Anisimovga uyushgan jinoiy guruh tuzish, qo'rqitib pul olish, mulkni o'g'irlash, pul yuvish va o'qator qurollardan noqonuniy foydalanish ayblovlari qo'yilmoqda. Undan jabr ko'rgani gumon qilinayotgan kishilardan biri Zaporojyedagi Ukrainaning yetakchi aroq ishlab chiqaruvchi korxonasi egasi Yevgeniy Chernyak Facebookdagi sahifasida jinoyatchiligi gumon qilinayotgan kishining hibsga olinganidan xursand ekanini yashirib o'tirmadi. Global Spirits korxonasi egasi Anisimovni 10 yil oldin o'zining biznesini tortib olmoqchi bo'lganlikda ayblab, Yanukovichning Zaporojyedagi mafiya boshchisi deb atadi. Chernyakka ko'ra, taxmin qilinayotgan jinoyatchini sheriklaridan biri hokimiyat idoralariga sotgan. Anisimov xalqaro qidiruvda bo'lgan va so'nggi yashirinib yurgan joyi Kiyev shimoliy g'arbidagi Koncha Zaspa o'rmonlik hududi bo'lgan. O'sha yerda ko'plab dala hovlilar, sanatoriylar va bolalar lagerlari bor deya xabar qildi Ukraina ichki ishlar vaziri o'rinbosari Anton Gerashchenko. Zaporojyedagi yana bir qo'rqitib pul undirish jinoyati jabrdiydasi ekani taxmin qilinayotgan kishi pul o'tkazmalari bilan shug'ullanadigan kompaniya egasi Yuriy Komissarov 2013 yilda Ozodlik radiosiga jinoyatchilikda gumon qilinayotgan mafiya boshi undan pul tushumlarini va kompaniyasining aksiyalarini bo'lishishni talab qilganini aytgan edi. Yanukovich prezident bo'lgan aksariyat vaqtda mahalliy Zaporojye shahri va viloyati hokimiyati xodimlari Anisimovning jinoyatchilar to'daboshchisi bo'lganini inkor etgan va uni ijtimoiy mas'ul ish odami va buyuk san'at homiysi sifatida maqtab yurgan.